O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 21-fevraldagi Prezident maktablari tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilingan. Ushbu qaror asosida Prezident maktablari Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahar va viloyatlar markazlarida tashkil etilgan. Hozirgi kunda 14 ta Prezident maktablari faoliyat yuritib kelmoqda. Joriy yil 14-apreldagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 160 sonli farmoniga binoan yurtimizda faoliyat yuritib kelayotgan aniq fanlarga va boshqa da fanlarga ixtisoslashtirilgan maktablar bundan keyin Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimiga o'tkazildi. Ushbu ta'lim muassasalari har birta tumanda va viloyat markazlarida ikkitadan tashkil etilishi belgilab qo'yilgan. Bundan keyingi ochiladigan barcha ixtisoslashtirilgan maktablar faqat Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimida yaratilishi belgilab qo'yilgan. Yangi tashkil etilayotgan ixtisoslashtirilgan maktablarning Prezident maktablaridan asosiy farqi shundaki, unda fanlar o'zbek tilida, Qoraqalpog'iston Respublikasida Qoraqalpoq tilida olib boriladi. Ta'lim dasturi xorijiy hamkorlarning tajribasidan kelib chiqib yaratilgan. Ixtisoslashtirilgan maktablarda yotib o'qish majburiy emas. Prezident maktablarida ta'lim maktab internati shaklida 5 kun yotib qolish majburiyati bilan bo'ladi. Prezident maktablarida har birta sinfda 12 ta o'quvchidan iborat bo'lsa, ixtisoslashtirilgan maktablarda esa har birta sinfda 24 ta o'quvchiga to'g'ri keladi. Har birta prezident maktablarida 168 ta yana bola ta'lim olayotgan bo'lsa, ixtisoslashtirilgan maktablarda esa har birta ixtisoslashtirilgan maktabning quvvatidan kelib chiqib 300 o'rinlik maktabdan boshlab 1000 o'rinlik maktablar mavjud.